Amerika Tashqı İşlar Ministerliği namzatı Stephen Began 20 noyabr Amerika Avam Palatasida o'tkazilgan yig'inda o'zining New York vaqt gazetida e'lon qilingan Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan bostirish siyosatiga aloqador maxfiy hujjatlarni tadqiq qilganligini va hayron qolganligini bildirdi. O Beijing hukumati Sharqiy Turkistonda yo'qotishga urinayotgan tarixiy mozorliqlar, masjidlar, Uyg'ur madaniyatining namoyandasi bo'lgan imoratlar haqida bu kollektiv hujumlarni madaniyat qirg'inchiligi deb qaraydiganligini aytdi. Uning Magnitsky qonuniga asosan mas'uliyati bor Xitoy amaldorlarini jazolashni o'ylashyapsiz degan savoliga ahvolga qarab ish qilamiz deb javob berishi diqqat tortdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Xamçut Komitetida söz qilgan İyi Partiya parlament a'zosi Aydın Adnan Sezgin Türkiye'nin tashqi siyosatiga aloqador masalalar haqida to'xtaldi. O Tashqi ishlar Ministrligining 2018-yildagi xizmat dokumentida Xitoy Xalq Cumhuriyatidagi Uyg'urlarga qeyrindosh deyilmaganligini ta'kidladi. Uyg'urlarga va boshqa musulmon xalqlarga qaratilgan kishilik huquq tajovuzchiliklarining qisqacha ta'kidlanganligini tanqid qildi. Şunun bilan birga, o'tgan hafta İyi Partiya parlament a'zosi İbrahim Halil Oral Türkiye Milliy ma'rif Ministrligi bosgan va maktablarda qo'llanayotgan 6-yillikning ijtimoiy bilimlar kitobida qadimgi Uyg'ur ilifbasining o'rniga Isroiliyada qo'llanayotgan İbrani ilifbasi berilganligini Türkiye parlamentida o'tirib qo'ygan edi. Xitoy davlat raisi Xi Jinping Amerika bilan bir savdo kelishimi tuzishni xohlaydiganligini, lekin savdo urushidan chekinmaydiganligini aytdi. Xi Jinping Beijingda o'tkazilgan Bloomberg yangi iqtisod munbirida so'z qilganda, doim deganimizdek bir savdo urushi boshlashni xohlamaymiz, ammo uningdan qo'rqmaymiz dedi. Xi Jinping agar kerak bo'lsa qarshi hujum qilamiz, lekin bir savdo urushi ichiga kirmaslik uchun aktiv tirishyapmiz deb ta'kidladi. O Amerika bilan o'zaro hurmat va barobarlik asosida bir savdo kelishimining birinchi bosqichi ustida tirishayotganligini aytdi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti qarmog'idagi xalqaro ko'chmanlar tashkiloti yaqindan buyon O'rta dengizda Liviyadan kelgan qonunsiz ko'chmanlar sonining oshayotganligini bildirdi. Shundaqla Yevropa Ittifoqi va Afrika Ittifoqiga bu davlatga bo'lgan pozitsiyasini o'zgartirish chaqiriq qildi. Mazkur tashkilotning Italiya sho'basi e'lon qilgan yozma bayonotda yaqinqi 48 soatda 600 dan ortiq ko'chman to'shigan oz deganda 9 kemaning Liviyadan ayrilganligi, 74 kishi chiqqan 10 kemaning Italiyaning Lampedusa oroliga yetib kelganligi bildirildi. İsrailiyada yaqında elib berilgan bir el rayi tekshirishiga asoslanganda, xalqning 56% ҳەققىدە da'vo echildigan Benyamin Netanyahu bosh ministrlik vazifasini bo'shatishi kerak deb qaraydi. İsrailiya Kanal 13 televiziyasida e'lon qilingan tekshirish natijasiga asoslanganda, qatnashuvchilarning 56% Netanyahuning vazifasidan ayrilishini xohlaydi. 35% kishi istifa berishiga kerak yo'q deb qaraydi. 9% kishi bo'lsa bu haqda ko'z qarashini bildirmagan.